Assalomu alaykum, aziz tomoshabin. Ayollar bob eng yaxshi mehnat turi bu shubhasiz xalq hunarmandchiligi va amaliy san'at turlaridir. Sababi bu ishlar bilan shug'ullanuvchi ayollar asosan uyda, oila bag'rida bo'ladilar. Ham oilaga, ham jamiyatga foyda keltiradilar. Bugun biz ana shu jarayonga sababchi bo'layotgan hunarmandchiligimizning gilamchilik turi haqida so'z yuritamiz. Gilam to'qish hunari juda qadim zamonlardan, qabilalar o'troqlashib yashay boshlagan davrlardan boshlangan. Vaqtlar o'tishi bilan hunarmandchilikning bu turi keng rivojlanib, shakllandi. Mintaqalarning turli hududlariga xos maktablari vujudga keldi. Shunisi qiziqki, texnika asri bo'lgan bugungi zamonda bir-biridan chiroyli, ham sifatli gilamlar yangi texnologik qurilmalar yordamida to'qilsa-da, baribir qo'lda to'qilgan gilamlarga bo'lgan talab va ehtiyoj katta. Respublikamizda qo'l mehnati bo'lmuş gilamdozlik turi juda yaxshi rivojlangan bo'lib, ushbu hunar orqali ba'zi hunarmandlar o'z tadbirkorlik faoliyatlarini olib bormoqdalar. Ko'rsatuvimizning bugungi soni ana shunday tadbirkorlardan biri haqida. Asli buxorolik bo'lgan Muhammad Isroil Abdulqayum ajdodlar merosini davom ettirish maqsadida shahrimizning Olmazor tumanida ish boshlaydi. Yangi Sebzor mahalla qoshida 2006-yili Qays gilam to'qish o'quv markazini ochadi. Dastlab juda ko'p qiyinchiliklarga uchraydi. Oldiga qo'ygan aniq maqsadi sari tinimsiz izlanishi, mehnati o'z samarasini bera boshladi. Uning maqsadi uyda o'tirgan yosh bolali ayollarni, katta yoshdagi onaxonlarni, qizlarni gilam to'qish orqali ish bilan ta'minlash. Qiziquvchilar 3 oy davomida bepul o'rgatilib, o'z korxonasiga ularni ishga oladi hamda ularga mehnat daftarchasi ochiladi. Eng muhimi, ular hech qayerga ishga qatnamasdan o'z uylarida gilam to'qiy boshlaydilar. Keyinchalik shahrimizning boshqa tumanlarida ham gilam to'qish uchun kichik sexlar tashkil qilinib, ko'plab uy bekalari ish bilan ta'minlandi. Bu tadbirkorimiz kasanachilikni yo'lga qo'ydi. Hozirda hatto Olmazor tumanidagi yengil sanoat va dizayn kasb hunari kolleji bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'ydi. Men Sayfullayeva Zilola, Olmazor yengil sanoat kasb hunari kollejida 1-kurs talabasiman. Hozir gilam to'qish yo'nalishida tahsil olyapman. Nazariy amaliy bilimlarimizni Ahmadjon Gursal opamizdan o'rganib kelmoqdamiz. Polis kelib qoldimanchi? Ancha kelib qoldi. Qiyinmas ekan? Yo'q, qiyinmas. Har bir qiz istasa o'rgana oladimi? Ha, o'rgana oladi. Agar o'zida bo'lsa o'rgana oladi. Bu hunarga qiziquvchi kollej talaba qizlari bo'sh vaqtlarida va amaliyot darslarini o'quv markaziga kelib, ip igirishni, rang olishni va bo'yashni, to'qishni o'rganmoqdalar. Gilam to'qish yo'nalishi yangi ochildi. Keshuk qaysi korxonasi bilan biz hamkorlikda ishlamoqdamiz hozir. Mana shu yo'nalishga o'quvchilarning kelishi qanchalik? Umuman qiziqishlari ortib boryapti mana shu 1 yil davomida. Ota-onalarimiz hozir mana tikuvchilik, dizaynerdan tashqari shu gilam yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarimizdan juda ham qiziqish ko'rdi. Ota-onalarimiz o'zi olib kelib, qizlarimizga qo'shimcha shu yangi yo'nalish ochilganiga xursand bo'lib, farzandlarini olib kelishi juda ham ko'paydi. Qizlarimiz mana o'ziga qiziqib to'qishni olib borishyapti. Keyin shunaqa qo'lda to'qish, gilam to'qish san'ati shu yaxshiki stanok uyga bor to'qsa bo'ladi. Mana hozir biz rejalashtiryapmiz, qaysi korxonasi bilan qizlarimiz yaqin ta'tilga chiqishadi. Stanoklarni uylariga olib borib, qizlarimiz ta'til vaqtida gilam to'qishni o'rganishmoqda. Ham gilam to'qishmoqchi uyligida. Bu ham daromadda qizlarga. To'qishni o'rganib olgan ayolga endi tadbirkor tomonidan kerakli gilam to'qish dastgohi uyiga olib borib o'rnatib beriladi va iplar bilan ta'minlanadi. Gilamdoz tadbirkor Abdulqayum aka Toshkent viloyatining Parkent tumanida Qays gilam to'qish mas'uliyati cheklangan jamiyatining 12-chi filialini ham tashkil etdi. Kichik korxonada nafaqat to'qish, balki qo'y jungidan olingan ipni tabiiy bo'yoqlarga bo'yab, uni quritish ishlari ham o'rgatiladi. Bu gilamlar kushandasi, tabiiy kushandasi ko'p bo'ladi-ku. Bular sifati tez buzilmasmikin? Yo'q, ularni yuvib tozalaganingizdan keyin, toza bo'lgandan keyin hech narsa tushmaydi. Uyala tushmaydi. Uni qancha ko'p ishlatsangiz, qancha ko'p bosilsa, shuncha sifatli bo'ladi. Kimyoviy ishlov beriladimi? Yo'q, hech qanaqa kimyoviy ishlov yo'q. Hammasi tabiiy.
Ranglayam tabii, qirqishlayam, nimalarim hammasi tabii. Faqat yuvganingizdagi undan hech qanaqa nima chiqmaydi-da. Agar chala yuvilsa, hidiga nimalariga kelib, kuyala tushib nima qiladi, buziladi. Parkentlik Gulnoza Ziyovuddinova yosh bo'lishiga qaramay gilam to'qishni haddini olgan. Hozirda 10 ta shogird tayyorlab qishloqdosh dugonalarini ish bilan ta'minlanishiga ko'mak berib kelmoqda. Boyqozon qo'rg'onida yashovchi Xoliva Tojinisa opa o'qituvchilikdan nafaqaga chiqqach, uyida har tomonlama foydali nima bilandir mashg'ul bo'lish kerakligini his etadi va shunda u Gulnozadan gilam to'qish sirlarini o'rganadi. Juda diqqatni talab qiladigan bu hunarning mehnati og'irligini bilgan farzandlari avvaliga qarshilik qiladilar. Bu hunar Tojinisa opa sog'lig'i uchun foyda bergani uchun keyinchalik rozi bo'lishdi. Mana hozir hatto kelini va nabiralari ham onaxonning yoniga kirib gilam to'qmoqdalar. İp tortishga nihoyatda e'tibor berish kerak. Gilamni yaxshi chiqishi mana shu ipni tortilishiga bog'liq. Qattiq tortib, o'sha har bir 10 santimetrga 40 tadan juplini tushirsak, gilamimiz taqillab chiqadi, chiroyli chiqadi. Ham endi o'sha ko'rgan odamni havasi keladigan bo'lib chiqadi. Alla aytib beshik tebratayotgan ayolni hech tashqaridan kuzatganmisiz? Agar to'g'ri tasvirlay olsak, go'yoki jonli mehrni suratini ko'rgandek bo'lamiz. Mehr bilan farzand tarbiyalansa, albatta u kelajakka yetuk bir inson bo'lib ulg'ayishi shak shubhasiz. Agar mehr bilan gilam to'qilsa, ya'ni farzandi yonida bo'lsa, albatta u to'qigan gilam eng go'zal va betakror san'at asariga aylanishi shubhasiz. Sultonravod dahasida yashovchi Yulduz Kamolova qays gilam to'qish korxonasida gilamdo'zlikni o'rganganidan so'ng uyida to'qishni istaydi. Sababi yosh bolalari bor edi. Korxona tomonidan dastgoh va iplar bilan ta'minlanganidan so'ng hozirda bir-biridan chiroyli gilamlarni to'qiyapti. Eng asosiysi farzandlari bag'rida, osh-ovqati tayyor, ko'ngli xotirjam. Borib o'tirmaymiz, yo'l kira ham sarflamaymiz, hisobda hammasini bizga yetishtirib olib kelishadi. Ko'nglingiz nima uchun xotirjam? Ko'nglim xotirjam, uyda ish qilaman, bemalol ayoli bo'lib pishirasam, bemalol to'qib o'tirasiz. Menga shu ma'qul keldi, rassam qo'l keldi. Xursandman. Qatingiz oshib ketmayapti? Yo'q, buni to'qsamda hamma narsa esdan chiqarib qolaman. Mizochi qo'ydim bilan urushib qolsam ham to'qsam nima deydi? O'tiramanda, keyin ya'ni turib xursandman. Xo'jayinim ham to'qiydilar. Erkak kishi bo'lib-a? Ha, xo'jayinim ip mana ip ura beradi. Yonimga o'tirib kech paytda oz-ozdan yordam beradi. Xo'jayinim ham to'qiydi. Kichkina o'g'lim ham bor. U ham oz-ozdan yordam berib turibdi. Hisobda u oilaviy ish qilyapmiz. Ha, xalqimizning baraka harakatda deyishlari bejiz emas. Hammamiz ham turmushimiz to'kin, ro'zg'orimiz but bo'lishini xohlaymiz. Yulduz Kamolovadek intiluvchan, izlanuvchan ayollar esa o'z uyining obodligi uchun astoydil hissa qo'shish payida bo'ladi. Oila bekasining omilkorligi, turmush obodligi, hayot farovonligining asosiy negizlaridan biri desak, aslo yanglishmaymiz. Mana hozir 2013 yil, men hozirgacha 5 oy mobaynida 120 kvadrat gilam İşlep çıkardım, sattım. 7 milyonlik gilam sattım. Uşa esasken ben bir kvadratça 120 min som bir işçiye hak döyleyim. Ve buradan ben hemen vakti haber alamam. Ben hemen daskolarını uzaya yetiştirip, homaşya yetiştirip veremem. Zulxumor Ermatova, ustozlari Karima İbrahimova ve Tojixon aya yordamida gilam to'qiy boshlaganiga 2 yildan oshdi. Hozirda Parkentdagi Samarobod mahallasida joylashgan Qays gilam to'qish mas'uliyati cheklangan jamiyatining 12-filiali kichik tsexining rahbari.
30ga yaqin shogirdi kasb sirlarini o'rganmoqda. O'g'li, qizi, hatto qaynonasi ham uning yoniga kirishgan. Xudoga shukr, yaxshi ish ekan bu. Mana kay 80ga chiqdim. Shu kelinim shuni o'rganuvdi. Mana ham havasimki o'rganib o'tiraman. Mana kay kelinim master bo'lib ishlayapti. Nevaralarim ham mana shu yerda hamma ishni bajarib o'tiraman. Qanaqa qilib, nimada yordam berasiz? Endi mana shu iplariga o'rishaman. Olib kelganlariga. Yana palon tugunsa u choshib ish ko'payib ketganiga mana mazgina qilishi deyman-da qiziqib o'zim qiziqib shunga qarashaman. Endi bo'yda o'tirgan ayollarga juda ham yaxshi, qulay ishda. Bir joyga sarson bo'lmaydi. Kemashkalgini o'rganib olsa hammasini bajaraveradi. Bu kasanachimiz rang berish jarayoniga alohida e'tibor qaratadi, chunki cho'g'dek yonib turgan gilamlar hamisha xaridorgir bo'ladi. Lekin mehnat ham shunga yarasha. Bitta 6 kvadrat metr o'lchamdagi gilam 3 oyda to'qib bitkaziladi. Shunday bo'lsa-da, gilam to'qishga qiziquvchilar kundan-kunga ko'payib bormoqda. Avvalgi mashaqqatli ko'rinadi. Sekin-sekin bu hunarni o'rganib, ichiga kirib borgansangiz, ayollar rasa chaqqonlashadi. Bu, masalan, aniqlangan bu hayot uchun insonni asosidagi hamma asab tomirlari barmoqlarga kelib taqalgan. Bu bizga gilam to'qiganda xohlaysizmi, yo'qmi? Mana shu 10 ta barmog'imiz hammasi harakat qiladi. Bu bilan biz o'zimizni o'zimiz davolaymiz. Doimiy tashabbus ko'rik tanlovlarining faol ishtirokchisi tadbirkor Abdulqayum aka har safar tuman, shahar bosqichlarida nufuzli o'rinlarni egallab kelmoqda. Mana bu yil ham Parkent tumanida o'tkazilgan tashabbus ko'rik tanlovida eng ko'p ish o'rinlarini yaratgan tadbirkor nominatsiyasida g'olib deb topildi. Biz oxirgi bo'lib o'tgan yarmarkamizda anchagina yoshda shartnoma qildi. Kollej bitiruvchi boy yetib o'tganimdek 25 nafar kollej bitiruvchisi shu tomonlama shartnoma qilib, shu IMCJning qoshida o'z faoliyatlarini amalga oshiradigan bo'ldi. Mani kelajagi orzuim, mani asosiy orzu avasim O'zbekistonga bir dona palas kerak to'shalmasa, hammasi gilam to'shasa, bu qo'l mehnati yil davomiga qoladi. Biroz dunyo bo'yicha bu qo'l mehnati birinchi bo'lib keladi. Lekin O'zbekistonda juni hech dunyoya yo'q. Sababi bo'rdi qo'yini juni ko'p yaxshisi. Hatto boshqa dunyolar ham, boshqa chetlar ham bu O'zbekistondan olib borib, junga olib borib, bir kunlikda 4 kilo qo'shadi. Sifatini yomon qiladi, lekin O'zbekistonga qo'shilmaydi. Yo paxta bo'lsin, yo boshqa yeshki junga, yo boshqa junga bir-biriga qo'shilmaydi. O'zbekistondagi shunda a'lo jun. O'sha asosga bizda ya ko'p qiziqish ko'p. Diqqat bilan kuzatgan bo'lsangiz, gilam to'qiyotgan har bir ayolimiz bor muhabbatini, eski orzu-istaklarini, boy go'zal tasavvurlarini har bir ip qatiga qaynoq tafti mehri bilan qo'shib to'qmoqda. To'qilgan gilamlar esa maxsus uskunalarda yaxshilab tozalanib, ortiqcha iplari kesib tekislanganidan so'ng u yanada o'zgacha jilolanadi. Ayolning cheksiz mehri bilan to'qilgan bunday gilam har bir xonadonning shubhasiz aziz buyumiga aylanib qoladi. Men gilam faqat gullardan, eski naqshlardan iborat bo'lib qolishini xohlamayman. Bizada mana tog'li hududlar bor, sharsharalar, bir chiroyli o'sha manzarani ham qaniydi to'qsak. Parkatni gilami deganda shu parkatni manzarasi ketsa gilamlarimiz. Uzumzorlari, giloslari, hammasi ketishini xohlayman. Kelajakda qani bizlar safdoshlarimiz, gilamdozlarimiz ko'paysa, parkatni gilamlari degan mana parkatni uzumlari, giloslari, parkatni ko'p narsasi mashhur. Shundoq bo'lib Parkent gilamlari degan nomni yoygim keladi. Qani parkatni gilamlari bo'lib talash bo'lib gilamlarimiz dunyo bozoriga chiqsa. So'nggi yillarda yurtimizda tadbirkorlikni yanada rivojlantirish maqsadida qilinayotgan amaliy ishlar ko'plab tadbirkorlarimiz singari Qayum akani tadbirkorlik ishiga bo'lgan shijoatini yanada oshirdi. Yangi rejalar haqida o'ylay boshladi. Men bir gapni sizlarga agar maslahat qilmasam aytsam sizlarga
Ben kaçandan beri köp kuvanı öldürmem. Prezidentimiz ilgarroq bir majlisga aytdi ki, o tadbirkorlar çıkın. Ben sizlarni kiyilarsiz. O'sha uchun ben şunda tasmin olamman ki, ben her kanca qiyinchilik bo'lsam, ben işge çıkkanman, ben işleyman. Xalq amali sanati ve hunarmandchiligining qimmati shundaki, unga mehr, pokizalik ve halollik bilan yondashilsa, ham o'rgatuvchiga, ham o'rganuvchiga ve u bilan shug'ullanuvchi tadbirkorga ham faqat rohat farog'at baxsh etadi. Mana bu gilam to'qiyotgan ayollarning mehnati doim korxona tomonidan qadrlab kelinadi. To'qilgan sifatli gilamlari uchun o'z vaqtida pullarini olishlari bilan birga bayramlarda sovg'a salomlar, pul mukofotlari bilan rag'batlantirib kelinadi. Mashaqqatli mehnatdan so'ng go'zal Parkentning tog' yon bag'irlarida to'qilgan gilamlarni to'shab, ustida dam olish, atrofni kuzatish gilam do'stga huzur halovat baxsh etadi. Bu esa yangi rejalar tuzishga va mana shu go'zal manzarani gilamlarda aks ettirishga undaydi.